Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, kanalimiz muxlislari va obunachilar. E'tiborlaringizga mana Optim kurtka, qishki sezon kelyapti. Birinchi qo'l. O'zlari ishlab chiqaradigani ham bor, Xitoydan keltiradigan birinchi qo'l bular. Anaqa emas, mana Optim polni bozorga tarqatadi. Narxlarni katta-katta so'raymiz. Hoj aka, Optim narxi necha pul mana shuni pachkaga? Pachka narxi. Pachka narxi 180 so'm. 180 ming so'm. Pachka narxi. Pachka narxi 180 ming so'm ekan. Uzun pason. Uzun pason. Bular qancha? Bular 175 ming. 175 ming so'm. Donaga qana bo'lyapti bular? Donaga 250 ming. 250 ming so'm. Farqni ko'ryapsizlarmi? Pachkaga olsalang mana 70 mingdan farq qilyapti. Sheyda o'zida sotyapti 250 mingdan. Bu qisqalari qanchadan? Qisqalari pachkaga 115 ming. Faqat pachkaga gapiraverak. Optimus sizga 115 ming so'm. Bular rangida farq qilmaydi-da, uzunlar. Rangida farqi bor, narxida farqi yo'q. Ha, rangida farqi bor, narxida farqi yo'q. Xullas, bunolar qanchadan? Katta-katta ko'rsatsak, o'ta zo'r narsalar ekan. Kattalarimiz pachkaga 150 ming so'm, 150 ming so'm ketyapti. Ha. Hozir mana kichkinalar qancha mana bu detskiylar? 115 ming so'm. 115 ming so'm ekan pachkaga. 1 sinfdan 9 sinfgacha razmeri. 1 sinfdan 9 sinfgacha. Mana bu ham bor. Mana bu bunisi necha pul? Bunisi ham 115 ming so'm. 115 ming so'm ekan. 2 sinfdan 7 sinfgacha. 2 sinfdan 7 sinfgacha. Keyin sizlarga adresimizni ham aytib o'tay. Shu Qo'qon Optim Stanka bozorida nechinchi qator? 4-chi qator. 4-chi qator ekan. Kelasizlar. Mana ikki monolarni ham ko'rsatib o'tay ekan, uni kamzirlar ham zo'r. Yaxshi narsalar ekan. Mana o klientlar so'rava. Optim narxini tash. 100 ming so'mdan mana shu dublyonkalar. Bular 100 ming so'm mana. Mana monolari qanaqa monolari? Aslida shu hammasi bir xil. Bir xil narx, ha? Bir xil narx ekan kamzirlar. Bu 100 ming ekan. 100 ming so'm ekan. Pachka narxi donaga qimmat bular. Ular mana qovmamiz 52 ming so'm. 52 ming so'm. Qolganlari 45 ming so'm. Qolganlari 45 ming so'mlar. Bayda mana nimalar ham bor ekan? Xaba brinjalarimiz 25 ming so'm ekan. Mana chiroylilar qanchadan mana kichkinalar, podrostka o'ylar? 50 ming so'm. 45 ming qilib beramiz pachkaga. Pachkaga 50 ming deyapti, 45 ming qilib berar ekan. Zo'r. Xullas 45 ming so'mdan 200 ming so'mgacha tovar bor, ha? Undan ham oshiq bo'lmaymiz. Xullas 350 minggacha tovarimiz bor. Tovar o'ta ko'p. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerimiz 99lik 655 655 20 20. Aloqaga chiqaverasizlar. Adresimiz Farg'ona viloyat Qo'qon shahar Optim Stanka bozori. Mana magazinni o'sha do'konda ko'rsatak, mana o'ziga yarasha klientlar ham ko'p. Mana u savdo bo'yotibdi. Mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu kamzirlarimiz. Bunisi 110 ming so'm, bunisi 90 ming so'm. 90 ming so'm, 110 ming so'm. Xullas, yaxshi narsalar necha yoshga tushadi? 54 gacha razmer bor, ha? 46 dan 54 gacha aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomeringiz? Biznikimi? Aytaveraman. 90 90 90lik 94lik 874 0144 aloqaga chiqaverasizlar. Tovarlarimiz serob.